Mana, keyingi paketimizni ochamiz. Adashmasam, bu oyoq kiyim. Sizlarga ancha oldin bu to'g'risida xabar bergandim. Kutish yomon, shuning uchun uzoqqa o'xshatib ketdi, lekin aytilgan vaqtda keldi. Oppoqqina krossovka, женский. Игорь. Bu yerda размер 4 deb berilgan, men to'g'risi размер ga tushunmayman. Mana, keyingi paketimizni ochamiz. Adashmasam, bu oyoq kiyim. Sizlarga ancha oldin bu to'g'risida xabar bergandim. Kutish yomon, shuning uchun uzoqqa o'xshatib ketdi, lekin aytilgan vaqtda keldi. Oppoqqina krossovka, женский. Игорь. Bu yerda размер 4 deb berilgan, men to'g'risi размер ga tushunmayman.